Assalomu alaykum, ICT xabarimizda IT yangiliklari va biz boshladik. Aha. Xo'p, mayli, shunday. Hozir 1 daqiqa. Kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush xizmat. Haligi yuzimni sotmoqchi edim. Tushunmadim. Qanaqasiga sotasiz? O'zingiz yozibsizlar, 125 ming dollar beramiz, yuzingizni bersanglar deb. Tushunmadim men sizga. Bu qanday yuzsizlik bo'ldi? Haligi so'ramoqchi bo'lganim, yuzimni terisi bilan ishlab olasizmi yoki bo'lmasa boshqa usullar ham bormi? Londonda joylashgan Geomix startapi robotsozlik kompaniyasiga o'z yuzingizni sotish orqali pul topishingiz mumkinligi haqida ma'lum qildi. Bu qanday yuzsizlik deya xulosa chiqarishga shoshilmang. To'g'ri ma'noda ular teringizni kesib tashlamaydilar. Ular shunchaki faqat sizning tashqi ko'rinishingizga o'xshash robot yaratish uchun mualliflik huquqiga ega bo'lish istagida. Boz ustiga sizga qiyofadosh robot uchun 125 ming AQSh dollar ham taklif qilishmoqda. Alisa, she'r aytib ber. Kecha kelgumdir debon, ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otquncha uyqu kelmadi. Ha, endi Alisaga birgina she'r aytib ber desangiz kifoya. U sizga rolga kirishib, shoirona ohangda ifodali ravishda she'r o'qib beradi. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Alisa ovozli yordamchisi she'rlarni shoiralardek o'qiydigan bo'ldi. Buning uchun aqlli televizor, kolonka yoki smartfonga Alisa, she'r aytib ber desangiz, bas, she'rni ifodali va ta'sirchan ohangda o'qishga tushadi. Mualliflar bunga matnni boshqarish va nutqni sintez qilish orqali erishdilar. Avvalgi zamonaviy shoir va mahoratli aktyorlarning she'r o'qishi yozildi. So'ng audio yozuv neyrotarmoq orqali Alisaning ovoziga sintez qilindi. Sun'iy intellekt sharofatidan urg'u, to'xtam va ritmga ham erishildi. Hozircha Alisaning bisotida 150 ta she'r bor. Sog' bo'ling. Tinchlikmi, aksirib qopsiz? Gripp bo'ldim shekilli. Balki koronavirus bo'lgandirsiz. Rossiya olimlari koronavirusni grippdan farqlab beruvchi neyrotarmoq ishlab chiqishdi. U organizmga tushgan virusni 1 daqiqa ichida aniqlaydi. Natijada adenovirus, koronavirus, A va B gripplari topilishi mumkin. Patogen bemorning so'lagi yoki burnidagi ajralmadan topiladi. Buning uchun spektrometr va dastur o'rnatilgan kompyuter kerak bo'ladi. Javobi 3 daqiqa ichida chiqadi. Natijada tashxis to'g'ri qo'yiladi va tez ta'sir qiladigan davo choralarini boshlashga muvaffaq bo'linadi. Tekshiruvning bu usuli tezkorlikdan tashqari ishonchliligi bilan ham muhimdir, chunki an'anaviy PCR va ekspress testlar ko'pincha noto'g'ri chiqmoqda. Qadrli kuzatuvchilarimiz, agar sizga ham bugungi ma'lumotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling.